Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Videomizga like bosib bizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki sizlarga bitta chiroyli shinam hovlini tanishtiramiz. Hovlimiz Hasanboyda joylashgan 3-2 sotik yashash maydoni 360 razdelni 5ta xonali hovlimiz. Kirishimiz mana shu darvoza bo'ladi. Darvozadan kirishingiz bilan 4ta mashina parkovka qilsangiz bo'ladi. Bu yerda zelenoy zona emas, chunki mana kattaroq ko'rib turibsizlar, buni agrod desak bo'ladi. Bu yerda mana letni kuxnaga joy qoldirilgan, rakvina bor. Bunimiz uy isitish tizimi hamda bitta tualet bilan samishni qo'yilgan. Mana isitish tizimi hamda mana bu yerda tualet. Mana granitni qilib chiroyli qilib taxlab qo'yilgan. Hovlimizni ko'rib turibsizlar, oppoq rangli ishlatilgan. Mana yorqin rangli, mana oldi fasadni ko'rib turibsizlar, bu yoz zal, bu yerda hol. Bunimiz mana ochiq terrasa, balkon deb bo'lmaydi, ochiq terrasa, chunki maydoni kattaroq, 3-4 kishi o'tirsa bo'ladigan joy. Ana endi kelinglar ichkari bilan tanishamiz. Mana uyga kirganingizda bitta hol keladi. Neo klassik uslubida remont qilingan. Ko'rib turibsizlar, holli, kengini holda ham bemalol mehmon kutsanglar bo'ladi. Kengini bu yerda mana kuxna joylashgan. Kuxnamiz ham katta. 4x6 kuxna. Mebelga tayyor. Bu yerda esa mehmonxona joylashgan. Gostinniy zal. Ko'rib turibsizlar. Mehmonxonaga mos mana lyustralar qo'yilgan. Mehmonxona oynasi mana shu orqa ochiq balkonga qaragan. Bu yerda mana televizor uchun joy qoldirilgan. Mehmonxona juda ham keng. Mehmonxonadan chiqqaningizda bu yerda mana bitta spalni, bitta umumiy sanuzel keladi. Umumiy sanuzel. Dush kabinalar qilingan, tayyor. Bu yerda esa birinchi qavatda bitta spalniya bor. Ko'rib turibsizlar, spalniya. Bu spalniyadan orqa balkonga chiqsangiz bo'ladi. Orqa balkon. Hisobda birinchi qavatda bitta umumiy sanuzel, bitta xona, spalni, kuxni, hol va mehmonxona joylashgan. Kelinglar endi ikkinchi qavat bilan tanishamiz. Mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, kavralar zinaga mana shu podvalgacha, ikkinchi qavatgacha kavralar qilingan. Chiqishimiz bilan mana keng katta hol keladi. Mana holni ko'rib turibsizlar. Terrasaga chiqsangiz bo'ladi holdan. Bu yerda umumiy sanuzel joylashgan. İkinci qavatda umumiy sanuzel. Bu yerda bitta детский спальнямiz bor. Bu yerda родительский спальня bor. Buning ichida sanuzel joylashgan. Mana vanna, unitaz, mana rakvina. Bitta mana bitta. Ko'rib turibsizlar, родительский спальня. Ishini ranglari juda ham zamonaviy, oxirgi ranglardan qilingan. Bu yerda bitta spalniya bor. Eshiklari qo'yib beriladi. Bu spalniyadan terrasaga chiqsangiz bo'ladi. Lekin biz asosiy chiqadigan joydan chiqamiz. Xolasizlar buni ishi qo'ymasdan bitta ishisiz xona qilib qo'ysangiz bo'ladi, terrasaga chiqadigan, chunki mana ochiq terrasa. Hovlimizni mana tepadan ko'rinishi. Boya aytgandek, zelenoy zona emas, mana kattagina agarod. Yonida shunaqadan yana 3ta bor, 3tasi sotilgan, 6 edi. Mana terrasani ko'rib turibsizlar. Bemalol 4-5 kishi o'tirsa bo'ladi.
Eslatib o'taman, Hasanboyda joylashgan hovlimiz. Hasanboyda 3-2 sotik, jiloy 360 kvadrat. Mana ikkinchi qavatda 3ta spaynel, bitta katta hol, terrasa, 2ta sanuzel joylashgan. Mana shunaqa high-tech lyustralarni qo'yib qo'yilgan. Neoklassik uslubida remont qilingan. Pastda mana tanishtirib o'tdim. Ana endi kelinglar, bitta podvalni ko'rsatib o'taman. Mana qaranglar, kavralan podvalgacha zinalari kavralan qilingan. Mana podvalga tushganingizda katta telekom xona qilib qo'yilgan mana. Xolasizlar, mana bitta to'sib, trenajyorni zal yoki kinoteatr qilib qo'ysangiz bo'ladi. Podvalimizni ko'rib turibsizlar. Hisobda 3 etajli uy. 5 ta xona, 2 ta katta xol, kuxna, orqa balkon, 4 ta sanuzel. Tayyor uyimiz. Narxi 170 000 dollar deyilyapti. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqinglar. Like bosib bizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.